Mebelimiz aynan to'yga yaqin qizlarimiz uchun. Bu videoni oxirigacha ko'ring. Bilaman, baribir siz o'zingiz xohlagan mebelni oldirasiz pochchaga. O'shaning uchun videoni ko'ring oxirigacha, bu videoni pochchaga tashlab qo'yasiz. O'zini mana bunaqa ikkita tortmachasi bilan bo'ladi и bu yoqda ikkita вешалка li joy bor, ilishingizga zo'r. И bu yoqda o'zini narsalaringizni ham qo'ysangiz bo'ladi. Xullas, hamma narsaga joy bo'layotgan mebelda. Mana qator qator o'zini polkalari bor. И bu yoqda eng qizig'i seyfi ham bor. Qanaqa chiroyli. Bu yoqqa pullarni ham tashlab qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerga вешалка da olsangiz bo'ladi. И mana bu mebel. Men o'zim avvaldan aytardim, agar erkak desam agar, baland bo'lishini xohlardim. Mana shunaqa men xohlaganday mebel bu. Narxi ham zo'r. Ko'rinishlari ham, bu yoqlari начинка li bo'ladi, yumshoq bo'ladi. И mana to'mpachasi ikkita bo'ladi. И bu to'mpichkasichi ko'rgan odam bu mebelga qo'shilgan deb o'ylaydi, lekin bu ajratilgan, lekin qo'shib olsangiz ham bo'ladi. Просто chiroyli ko'rishi, ushlagishlarigacha отдельно urg'u berilgan. Bitta yaqinroq kelib bir sizga ko'rsataymi narsasini. Mana bu trimosini zo'r. Bemalol kelib bizni Jahon Granddan xarid qilishingiz mumkin. Buni narxini aytib, buni narxi atiga 6 million 900 ming so'mga chiqarib qo'ygan, qarang. Boshqa joyda 14 million, 18 million turibdi, bemalol narxlar solishtirib kelsangiz ham bo'ladi. Tepasi naqshi ham bor ekan buni mebelida. Narxi 6 million 900 ming so'm. 150 kilometrgacha yetkazib berish bepul ichida bo'ladi. Borib o'rnatib, чётко qilib siz didingizdagiday qilib kelishadi. Hamma tarafi sariq, oltin rang oynalar bilan ishlangan. Bunaqa mebelni faqatgina biz Jahon Granddan topishingiz mumkin. И o'zingizni, yana qaytarib o'taman, o'zingizni xohishingizga qarab mebel ham yasasangiz bo'ladi, lekin bizni Jahon Grandga kelib, mana shu mebelni yasab bering deyishingiz ham kerak emas, chunki sizni xohishingizdan-da zo'r mebellarni Jahon Grand чётко qilib terib qo'yadi.